Qanchadan endi bu presslar, doy? Buday 16dan berib turibdi, 16. 16dan? Ova. Shali press 12 bu yerga. Ha, bu yerga shal press. Ova. Oppoq ana. Bu mana buday. Bo'lsa qararag'i buning. Aha. Bu yerda press bilan ro'ngchqa press 50dan olibdi. 50dan. Ova. Ko'proq olsa 45dan ham beraveramiz buni. Доставка si qalay bo'ladi, doy? Доставка sini o'zlari olib kelishaveradilar. Aha, o'zlari kelishadi-da. Ova. 50dan. Ova. Ko'proq olsa 45. Ova. Ha. Mototsikllar Mana. bor mana, Bu yoqda mototsikllar ham bor ekan. Доставка si. Mayda qirqilgani bor ana. Mayda qirqilgan. Mana 10 ming. Ova. Qirquvchilar bor 4000 so'm. Ey, Moskvadagilar ham ko'raman. Ova, Moskvadagilar ham ko'radi, doy. Umid, qalay ahvol, chaqqanmisan? Ishga tushib ketdingmi? Moskvadagilar ham ko'radi. Bu qancha dedingiz, doy? 4dan 4000 so'm. 4000 so'mdan. Mana Ham bor. 4000dan. Buni samonlar bor mana. Bu qanchadan? Bu 180dan berib turibman. Bu sivog'ama nug'a Sovg'a. ketaveradi ku, ha? Ova, molga da beraveradilar. Aha. Bu shali arg'a buday, budaydagi 200 hozircha. Ha. Hali sezon vaqt tushib boraveradi endi ko'paysa. Ha. Shuga qarab ne qilib yuramiz. Buni qancha dedingiz? 200dan bu. 200dan. Ha. Maydalanib. Bu ham sivog'a ketaveradi. Sovug'ada molga da ketaveradi. Ha. Molga beradida yem o'rniga. Ha. Bu kelishtirgani qancha endi, doy, buni? Masalan, ko'proq olsa. Ko'proq olsa 180 bera olamiz qanarini. 180. Ha. Ha. Kelaverasizlar, доставка si ham bor dedi uni. Qarasanglar maydalangani. Masalan, doy qarang, somon press olsa, maydalab bering desa, shu yerda maydalab beraverasizlar, ha, xalq netib. Ko'proq bo'lsa bor. Ko'proq Bu bo'lsa ham. ozgina bo'lsa bu bo'lmaydi endi urisi. Mana danasini 5000 dan chiqarib berdilar. Mana traktorda haydaladi. Ha, danasini 5000 dan chiqarib berar ekan. Kelaverasizlar. Bestarlar qancha bo'lib turibdi, masalan, bestarni olajak bo'lsa, somonni. 1,5ga deydi. Endi boradigan yeri nesine qarab, доставка ichida bo'ladi axir, bu traktor ko'lik bilan boradi. Ha, hozir примерно 1,5 million, ha? Ova, 1,5, 1 million 200 shu. Ha. 1 million ham bor to'g'risi. Adres shu o'zamizning mol bozor, mol bozorning orqa tarafida joylashgan. Ana shu yer. Bemalol kelaverasizlar. Mana shu buyog'ida tosh nelardan o'tib, eng oxirgi tarafida.